Assalomu alaykum. Bu videoni ko'rishdan oldin albatta kanalimizga obuna bo'ling va albatta like bosishni unutmang. Qani, ketdik. O'zimizda balki butun dunyoda lazgi hammaning ko'z oldiga keladi. Lazgini ham bir nechta turlari bor. Bunda xabaringiz bo'lsa kerak. Hozir Xorazm lazgisi tarixiga bir nazar solamiz va uni ijro etadi. Bugungi dasturimiz avvalida madhiyamizni jonli kuylagan Og'abek Sobirov. Aprel misan, may misan, iyun mi, iyul misan. Bahor musan, yoz musan, ya qahraton qish musan. Mashnaqa bo'lsa, proyegis. Murakkab qo'shiqchilik, hind qo'shiqchiligi murakkab qo'shiqchilik, arab qo'shiqchiligi ham murakkab. Ana shularda hammasini qarshisiga bemalol qo'ya oladiganimiz agar O'zbekistonda 10 ta haqiqatda baquvvat xonanda, san'atkor bo'ladigan bo'lsa, hofiz. Shularni o'rin ichida men birinchi o'ringa qo'yadiganim shu Ochilbek Matjonov ustoz bo'ladilar. Agar hozir Ochilxon hali zo'rlar Ulug'bek aka murojaat taklif qilganlar, Ulug'bek aka chiqib tabriklarini izhor qilganlardan keyin Ulug'bek akamdan Avazbek men sizdan uzr so'ragan holda. Ulug'bek akamdan keyin agar ruxsat bersalaringiz Ochilxondan ham eshitmasak bo'lmaydi. Mayli men. Choncha yo'q. Pul qatga solaman. Thank you.
Жақсылық белгісі.